bugünkü ko'rsatuvimiz şu eksportga bağışlangan. Nima qilib şu ko'rayotgan muxlislarimiz tadbirkorlar bo'lsa, boshqa tashqi bozorlarga chiqish mumkin. Nimadan boshlash kerak uchun? Avvalambor ilmdan bozorni o'rganishda. Ya'ni qatta nima borligini bilish kerak, ehtiyoj nimadaligini birinchi bilish kerak. Qanaqa o'rganamiz? Oson deb gapirish, qatta o'rganish. To'g'ri. Boriladi, suhbatlar qilinadi, uchrashuvlar qilinadi. Borishdan oldin tayyorgarlik boriladi, uy vasvas qilib boriladi. Bozorni hajmi o'rganiladi, katta igroklar kim o'rganiladi, ularning takliflari nima, kuchli tomonlari nima, shular o'rganib boriladi. Borishdan oldin. Keyin o'zingizning fiskangiz tayyorlanadi-da. Mana mana shu joyda nima fiska bo'lish kerak? Endi ularda yo'q, taklif sizda bo'lish kerak-da endi. Misol uchun. Mana men oddiy pechen ishlab chiqaruvchiman. Men qanaqa qilib boshqalardan farq qilishim mumkin? Nima fiskam bo'lishi mumkin? U ham o'sha pechenni, mana o'sha pechenni ishlab chiqaraman. Endi men ishlab chiqarishni tayyor mahsulot bilmayman. Endi bilmadim endi qanaqadir nishani egallash kerak bo'ladi menimcha pechenni-da. Qanaqadir tulgan kunlar uchun mo'ljallangan bo'lishi mumkin faqat. Qanaqadir to'ylar uchun mo'ljallangan bo'lishi mumkin. Hammaga emasdi, sochma emasdi. Qanaqadir nishaga kirish kerak. Nishaga kirish kerak. Siz qanaqa segmentingiz topgansiz? Ish natijasida. Ya'ni hamma narsaga chopavergan sari ish yurishmagandi. Keyin shoshma deganimizda faqat bitta sohani ushlab olib, o'shanga kuch berganimizda faqat xuddi Qizilistonga o'sha udar berganimizda faqat. Endi kirgan bozorlaringizda konkurentsiya katta yo'q? Juda katta. Xo'p, o'tki adgruzka qilish bitta masala. Adgruzka qilganingizdan keyin ikkinchi повторный продажа qilish, ya'ni yana bir marta sizga chiqib, sizdan olish uchun o'sha bozorlarning ichida qanday qilib raqobatga raqobatdosh bo'lasiz? Qanday qilib raqiblarga qarshi kurashasiz? Eng asosiysi, masalan, bitta kontrakt qilib olganingizdan keyin klient bilan munosabatni yanada yaqinlashtirishdi. En asosiysi, ya'ni nima deydi? İçki nimalarini ham, informatsiyalarini ham klientdan olishdi asosiysi. Klientingiz kim? Ishlab chiqaruvchilar, zavodlar, masalan, ya'ni B2B. B2B. B2B, qarang, B2B ga chiqish kerak bo'lsa, siz qanday qilib chiqasiz? Ya'ni ishini taqlatib borganmisiz yoki qandaydir reklama qilgansizki, sizga o'zlar sizni o'zlar topib chiqqanmi? Yo'q, B2B da reklamadan chiqishi sal qiyinroq, lekin asosan ko'rgazmalarda, uchrashuvlarda, mana delegatsiyalar boradi-yu. Delegatsiyalarda keyin rekomendatsiya orqali, masalan, Turkiyadan bizani misol uchun logistika xizmatimizdan foydalangan firma o'zini hamkoriga bizani rekomendat qilishi mumkin, to'g'rimi? Xuddi shunaqa. Ya'ni tavsiya orqali, eng yaxshisi tavsiya orqali.